Bugün o'zimning ham xalqimning ham ro'zg'ori bo'l, dasturxonlarimiz to'kin bo'lsin deya niyat qilib dalaga kirgan dehqon fermer xo'jaligi rahbarlarining ishlari o'ngidan kelayotganini, hosilga hosil qo'shilayotganini ko'ryapmiz. Ularning yutuqlariga amin bo'lyapmiz. Qashqadaryo viloyati Qamashi tumanidagi Nurmon va Xushida fermer xo'jaligi ham mana shunday ezgu maqsadni diliga tugib, yerga urug' qadiganlardan. Tashkil etilganiga unchalik ko'p bo'lmagan bo'lsa-da, fermer xo'jaligi hozirda yetishtirgan mahsuloti bilan nafaqat qishloq xo'jaligining rivojiga, balki mahalliy bozorlarning to'kinligiga ham o'z hissasini qo'shmoqda. 18 gektar yerim bor. Sabzavotchilik yo'nalishi 4 yildan beri faoliyat ko'rsatyapmiz. Sabzavotchilik yo'nalishida 3 gektar etda pishar piyoz ekkanman. Uni yetishtirib, ichki bozorga sotdik. 3 gektar chinoklarni yig'ishtirib oldik. Bizda 5 gektar pomidor ekilgan, lajayin sortda, evalishchi sortidan kartoshka ekilgan, gollandiyaniki gektariga 30 tonna, 35 tonna beradigan o'zimiz iqlimiga mos ravishda 2-3 yildan beri sinovdan o'tyapti. Evalishchi sortda yaxshi hosil beryapti kartoshka. 3ta doimiy ishchimiz bor. Yillik 5ta mavsumiy ish bilan band qilyapmiz odamlarni. Bugun fermer xo'jaligi va tadbirkorlar nafaqat ishlab chiqarish, mahsulot yetishtirish bilan kifoyalanmay, balki aholini ish bilan ta'minlab, daromadlarning oshishiga ham o'z hissalarini qo'shmoqda. Yerdan 180 metrdan skvajna artizan kavlatganmiz. Ikkilayotgan dehqonchiligimizning navlari suvga mana qirg'oqchilik bo'lsa ham chidamli. Pomidor lojayin degan sortda kam suv bo'lsa ham o'zini chidab beradi. Imkoniyat darajasida kelasi yildan boshlab tomchilashni ham yo'lga qo'yaman. Takroriy eginlarga xudo xolasa mana piyozni joyi bo'shadi. Sizga brokoli karam ekmoqchiman. Bugunning fermer xo'jaligi zamon bilan hamnafas. U eng so'nggi rusumdagi texnika texnologiyalardan foydalanishni istaydi. Nurmon va Xushida fermer xo'jaligi rejalarida tomchilatib sug'orish uskunalaridan foydalanish ham bor.